Assalomu alaykum. Men Ibrahimov Dilshod. Tuyoqliklar bo'limida ishlayman. 10 yildan beri filga qarayman. Bu filimiz Urg'ochi. Ismi Putri. Filimiz meva, sabzavotlar yaxshi yeydi. Ayniqsa olma, bananni yaxshi ko'radi. Yana bitta yaxshi ko'rgan mevalardan bittasi ananas. Filimiz katta bo'lgani uchun 100 kilo yaqin narsa yeydi bir kunda. Putrimiz yoz kunlari ko'chada basseni bor. Suvni o'ynashni yaxshi ko'radi bassenida. Shunda o'zining maxsus komandasi bor. Men bu yerga oyog'ini qo'y desek, qo'yadi. Shu turnoqlarini, oyog'ini tegini tozalab olamiz. Filla tabiatda 50-60 yil yashaydi. Biri 23 yoshga kirgan. Xavotir olmayin. Putrini avtonomni to'pli bo'l qilingan.